Amansızlar hurmatlı Tez Kavar kanalının görücüleri, kadırman zamandaşlar, жалпы Orta Aziyalıklar, жана Kırgızstandық meni mekendештерим. Саламатсыздарбы? Мен учурда Өзбекстандамын. Өзбекстандағы Фергана облусунун Багдад районуна келдик. Бул жердеги Гүлистан өндүрүш шаарчасындабыз. Мына ушул жерде Гүлистан өндүрүш шаарчасында туугандар Demux 777 деген атайын өндүрүш фирмасы, компаниясы мынандай самын чыгаруучу станокторду жасап чыгарат экен. Бул жерде эки түрлүү станок турат, туугандар. Булар кадимки биздин үйдө колдоно турган кир самын чыгаруучу техника аппараттар. Атайын ушундай станоктор, туугандар. Эки түрү аппарат бар бул жерде. Бирөөсү $950, бирөөсү техникалык коопсуздук жагы каралып, өзгөчө жасалган, ал $1000 турат баасы. Ал эми Кыргызстанга алып чыгып кетүү, жеткирүү акысы ал өзүнчө. Эгерде сиздер чакан бизнес баштап, самын чыгаруучу цех ачып, бул багытта пайда табабыз, мына ушул бизнести жолго коебуз десеңиздер, анда муну сатып алып, алпар орнотконго $1000 тегерегинде акча каражаты, андан сырткары сырыйону сатып алып, иштин башталышына бир $300-400, көп болсо бир жалпы эсептеп келгенде $1,500 менен самын чыгаруу бизнесин баштасаңыздар болот экен. Эмне үчүн болбойт? Буга аракет керек, кичине акча каражаты керек. Анан муну иштеткенге кичинекей бир 10-15 шарчы метрлүү үй шартын деле бөлмө керек. Болгон ошол. Анан реализация, самын сатууну жолго койсоңуздар, Кудай буйрса бизнесиңиздер жүрүп кетет деген ойдобуз. Азыр ушу Demux 777 компаниясына келгенбиз. Биз буга чейин дагы дал ушул жерден чыгарылыш жасап, бул компаниянын көптөгөн аппараттарын тартып көрсөттүк. Эми мына ушул самын чыгаруучу станокторду өзүнчө видео кылып, өзүнчө маалыматтарды детально ийне жибине чейин көрсөтүп, самын чыгарып атат, кандай чыгарат, кантип чыгарып атат, аны да көрсөтүп беребиз, туугандар. Келиңиздер, биз менен чогуу болуңуздар, аягына чейин көрүңүздөр. Баягы эле Assalomu alaykum. Sherzod xizmatda bарлык маалыматтарды берет, буйрса. Albatta. Assalomu alaykum tez xabar obunachilari. Mana bu hozir sovun ishlab chiqarish uskunasi haqida to'liqroq ma'lumot berib o'tamiz. Ya'ni boshlang'ich nima qilish kerak, qanaqa ishlatish kerak, qanaqa to'y kerak, qanaqa sharoit kerak, hammasi haqida xudo xolasa qo'ldan kelgancha ma'lumotlar berib o'tamiz. Iyne jibine cheyin aytib bereli. Albatta. Xudo xolasa. Chaqib bereli. Albatta. Samınday qilib, samın bilan juvganday qilib juvib bereli. Shunday chiqaramiz hozir mana. Ko'zingiz oldida kamerani nima qilib chiqarib beramiz. Qani Muna samındarni qarangizlar, tug'anlar. Büt uyda qo'llanuvchi kir samındar. Ушундай кир самын үйдө автомат кир жуучу машина болсо дагы бул баары бир керек. Ар бир үй бүлөгө керек, туугандар. Келиңиздер көрөлү. Mana azizlar. Sovun chiqyapti mana. Ya'ni boshidan boshlaylik mana bu tarafda. Samın zo'r chiqadi. Bunkerga mana bunaqa seriyo tashaladi mana. Mana. Bu seriyo deyiladi bu. Bu seriyo qayoqdan olinadi? Bu o'zi tayyorlaydigan firmalar bo'ladi. Bu Qirg'izistonda ham bor bu seriyolar. Bor. Qirg'izistonda ham bor. Bunkerga tushib, shinekda o'tib mana bu yerga keladi. Bu suv qizdiriladi. Mana issiq hozir qizdirilib, bu seriyoni tarkibidagi yog' eriydi. Erib preslanadi, bir-biriga preslanib, mana bunaqa qilib kalbasa qilib kesib olinadi mana. Ha, bir-birine javshabdi, ha? 5 talik qilib kalbasa qilib kesib olinadi, bu yerdan bu unga o'tadi, reskaga o'tadi. Ha, naraqda. Mana. Atayin reskaga o'tayotgan bu yoqdan. Reskaga o'tib, qana, birinchi bir ko'nin. Mana samını to'g'anda. Mana. Reskaga kelib, mana bir resta 5 talik bo'ladi bu. Ha. Qo'yiladi. Bitta kesganda 5 ta kesadi. 5 ta kesaveradi. Albatta. Qarab, razmeriga qarab kesaveradi buni. Buni 200-250, 300 gram farqi yo'q, kesaveradi. Mana. Sovun chiqdi deng o'sha. Oldi ham pechatlari to'g'ri kelgan, qiyshiq bo'lib qolmagan va o'sha sovun tayyor. Bo'ldi, shunda buni quritilmaydi, sushilka kerak emas. Korobkaga joylanib, sotuvga chiqib ketaveradi. Kirsamının jiti boshqachada. Jiti jag'imdi-da. Mana kesilaveradi. Buni bitta ishlatgandan keyin, misol uchun, bir kunda bemalol bunda 1 soatda 500 ta 600 ta chiqarsa bo'ladi, bemalol. Kunini 1 soatda. Ha, 1 soatda. 500 600 dona deng. O'sha mana video olyapsiz, qancha sovun chiqdi mana.
O'ng'ayl ekan ha? Agar mana misol uchun bu sal mana birakroq o'xshab qoldi, Hı. yoqmay qoldi bu Hı. so'ng. Yoki misol pechatini kesib qo'ydingiz. Ha. Bu отход hisoblanmaydi. Buni yana maydalab, Ha. mana. Yana buni maydalaysiz, qaytarib bunkerga tashlab olasiz. Yana qayta ishlab chiqaraveradi. Ya'ni отход yo'q. Отход umuman bo'lmaydi. Shuni qayra shineklarni turtib presslab chiqaraveradi. Presslab yana chiqaraveradi. Hali brak bo'lib qolsa, отход bo'lmaydi umuman. Bu отход chiqmay turgan biznes turibay unda. Albatta. Отход yo'q bunda. Brak bo'lib qolgani yana qaytarib tushib, sovun bo'lib chiqib ketaveradi. 1 soatda 500 ta 600 ta sovun ishlab chiqaradi. 1 soatda 500-600 dona samun chiqara turgan bo'lsa, buga buni ishlatganga qancha odam kerak? 2 ta odam bemalol yetadi buni ishlatgani. 2 kishi 10-12 kvadrat joyga qo'yib olib, 3 fazani tushirib olsa, bemalol bir kunda 2 soat ishlasa 1000 ta sovun. 2 soatda. 2 soat ishlasa 1000 samun chiqadi ekan. Ikki odam emne yumush qiladi? Kimisi qaysi yumushni jasaydi? Misol, ikkovingiz ishlayapsiz. Men emne yumush qilaman, siz emne yumush qilasiz? Bir kishi misol uchun mana bu yerda soladida, mana qopda bitta bunker to'ldirib qo'yadi. Bu yoqda chiqqanini kesib turadi. Ikkinchi kishi buni oladi. Reska misol uchun hozir bu yerda uzoqroq turibdi, yoniga qo'yib oladi. Reska qilib chiqaraveradi. Kesib ular chiqarib nari tezaveradi. Albatta. Korobkaga. Korobkaga tashaveradi. Ikki odam jeta turgan ekanda, bir uy bilan ikki odam ishlay turgan, foyda topa turgan biznes ekan. Chaqan biznes ekan. Albatta. Uy bilanlik biznes ekan, ha? Buga qanchalik motor qo'yilgan? Bunga shu 5,5 kilovat 1000 оборотli motor qo'yilgan, garantiyali va Xitoyda yangi reduktori qo'yilgan. Xitoydan yangi reduktori qo'yilgan. Bu 3 fazaga ishlaydi, ha? 3 fazaga ishlaydi. Keyin mana misol uchun apparatni ko'rdik. Endi qarang, Otabay aka. Ko'pchilik aytayapti, Demox firmasi birovdan apparat olib sotadi deyapti. Ya'ni ularning gapi bo'yicha biz kimdandir apparat olib sotib olamiz, sizga sotamiz ekan. Shuning uchun yuringiz bitta boksmik olib kirib chiqaman mana. Apparatni yasalish jarayoniga, ichiga nima qo'yilyapti, nima bo'lyapti. Sextanda ko'ramiz. Mana yuringlar, mana bu yerda boks zalimizda hozir samun chiqarayotgan uchurun dag'i bir ko'ramiz tuganlar. Mana Siryo bo'yicha Siryoni qayerdan olsak bo'ladi? Ularning danliylari bormi, yo'qmi? Ularda da bir qator ular haqida ham hali to'liq ma'lumot bo'ladi. Albatta, to'liq ma'lumot bo'ladi ular haqida ham. Mana misol uchun bu sovun stanogimizning pasporti. Mana apparat pasporti. Ko'rinishi, dokumentalniy bu. Ichiga nimalar qo'yilgani, qanaqa zapchas ketgan, nima qilingan, o'sha haqida ma'lumot, firma tasdiqlagan pechat va bizda O'zbekiston bo'yicha seriyalar nomeri. Misol uchun Farg'ona, Qashqadaryo, Samarqand, Buxoro, Namangan, Andijon, Qashqadaryo, Qo'qon, Toshkent orqasida ham bor. Shu danlilarni berasizlar. Albatta, mana shu narsa komplekt qilib beriladi. Bu kafolat xati bo'ladi bu. Kim sotib olsa, ushul pasport, ushul telefon danliylari bilan beriladi. Siryolarda ushul odamlar bilan chalib suylashib olib oladi. Albatta. Yaxshi ekan. Ko'pi bu biznesni, bu stanoktorni so'raganda Siryoni qayoqdan olsak bo'ladi degan so'rovni birinchi qo'yadi o'g'anlar. Negizi o'sha so'rov to'g'ri. Siryo Qirg'izistonda bor deb, negizi Siryo bu emnedan jasalari men yaxshi deb bilmayotgan, biroq boya moldan mayidan jasaladi deshadi. Albatta. Mol yog'i yoki paxta yog'i yoki semichka yog'i. 3 xil 4 xil seriyalar bo'ladi. Palma yog'idan qilinadigan seriyalar bor. Har xil yog'lardan chiqadi bu. Mana ekoni ayirmasi ham nedele? Birinin arqa jag'i javulgan, biri javulgan emas, ha? O'shullarda ayirmasi. Yo'q, buni reduktori 200, buniki 250. Motor-chi? Motor ikkalasi ham bir xil, 5,5. Bir deyil. 5,5 kilovat. Bunun içinde shinekni o'zinglar jasaysizlar. Albatta, o'zimiz tayyorlaymiz shinekni. Bu yerga Siryo solinib, shinekdan o'tib, buna yerda issiq suv, bu yerdachi? Bu sovuq suv bo'ladi. Bu qachonki misol uchun apparatni 4 soat, 5 soat tindirmasdan ishlatsangiz, shinek qizib qoladi. Shinek qiziganda mana Siryoni eritib yuboradi. Mana bu yerdan yumshoq bo'lib chiqadi. Preslam yumshoq bo'lib o'shanda bu yerga sovuq suv quyasiz, shinekni axlajeniya qilasiz. Ko'p bo'lsa bir 3-4-5 litr suv botadi-kan bu yerga. Shunaqa, tagidan tushib ketaveradi suv. Buna ıssiq suvni atayin tem bilan ısıtib turibay-a? Isitiladi. Bunaqana ten qo'yilib tur, qadimki Ariston teni tug'anlar. Buni da ko'rib olingizlar. Demak, komplektda ushul o'zi. Bu stanok. Nasatkalari-chi? 3 xil nasatka mana. Nasatka. Qoliplari qani buni qoliplari? Bundan da turadi. Buna nasatkalari, 3 xil nasatka. Mana bu nasatkalari hozir 250 gramm turibdi. 250 gram. 200 gram, bu 300 gram. Shu 3 turli.
uch xil nasatka, avtomat pechat, bitta stol va bitta kesadigan reska beriladi. Reskasi ana stol. Komplektda shular. Shular. Mana o'sha pechat ekanda, o'sha yerda avtomatik aylanib turadi ekanda, Albatta, chiqarib pechat. turadi ekan. Va shesternani vazifasi bu orqasi bilan oldi bir xil urovenda ketishga xizmat qiladi. Ya'ni bittasi olinib, bittasi orqada bo'lib qolmaydi. Yaxshi ekan. Mana pechat. Mana yozuvlarni misol qirg'izcha at qo'ysak. Misol tezqovar samini deb qo'ysak. Bo'laveradi. Buni qayoqdan shu biz qanday aytsak o'shunday jasab bera olasizmi? Zakaz bo'yicha xohlagan xitoychasiz xitoycha ham yozib beraveramiz. Yaxshi ekan. Demak, komplekt bori. Bu $950 ha? $950. Bu $1000. $1000. Bo'ldi to'g'anlar. Skidkasi bor aytmoqchi? Skidka bor. Tezqovardan kelganda. Tez xabardan kelganda $50 skidkalari bor. Bu yoqda sex. Bu yerda sex mana. Xo'p, mana misol uchun mana shu sovun ishlab chiqarish uskunasida endi kraskaga chiqqan jarayoni mana. Endi kraska sepiladi bunga. Tayyor bo'ldi. Buni bit qo'lda jasadinglar. Ham kraska bo'ladi-a bular? Sirdalar. Qo'lda yasalib, endi kraska sepib hozirgi holatga keladi bu apparat. Yurgizlar, shiretu sexine kirib baratasiz, bu yoqdan jeridan ko'raylik. Haligi o'ralgan bor, o'ralgan stanok. O'shaning ichiga mana bir reduktor qo'yiladi. Mana salafani turibdi, 250 talik yangi reduktor. Жаңа. Bular xitoyskiy reduktorlar ekan. Xitoyskiy reduktorlar. Bu ochiq holatdagi 200 talik reduktorlar mana. Bu ham yangi, umuman ishlanmagan reduktorlar. 5,5 kilovatli motorlar. Mana yarim tayyor holat mana. Bu endi o'raladi. Mana bu qism mana endi o'raladi. Hali o'rab qo'yilganda ichida mana shunaqa narsa bo'ladi. Mana katta reduktor bo'ladi. Bular korpusi jasalib turib, buni sirti ham tunika bilan o'rab chiqiladi. O'ralib qaptaladi. Bu qovsizlik chog'ida ankeni aylanasida ishlayotganda va remenga aylantiruvchi qarajatga va kiyim aralashib kirib ketib, tortib ketmay shunday. Shunaqa. O'sha holatlarni hisobga olib, texnika bezavasi o'rab chiqilgan bo'ladi. Remenlarimiz mana 2 talik bo'ladi. Shkif 2 talik bo'ladi. Bitta remen uzilib ketsa, bitta remen bilan ham ishlab turaveradi. Remen qo'y, mancha-munchaga uzilaversa kerak. Shunaqa. Qolgani bittalar shu uгольниктер bilan korpus jasaladi ekan, ha? Korpus yasaladi. Ichida pachenniy bo'ladi, pachenniy ham 2 ta bo'ladi. Pachenniy 2 ta bo'ladi. 2 ta bo'ladi. Mana основной korpus bilan oltirmaymi? Mana bu oldi qismlari mana bunaqa yasaladi mana. Ko'rib turganingizdek, biz hech kimdan sotib olmaymiz, o'zimiz yasaymiz hammasini. Buni borni o'zimiz jasad kesirdi, ha? Albatta, o'zimiz yasab chiqadi. Listdan oddiy listdan shunaqa qilib yasab chiqiladi. Mana hozir kelib konusni olib ketadi ekan, ichi, ha? Albatta. Mana qaranglar. Bu yerda qisiladi-da, bu yerda. Shu yerdan apparat turib shinek qisib, konusni figuradan nari turtib chiqaradi ekan. Bu основной shu samun chiqara turgan, samunni qisa turgan, press dey turgan yer ekan, to'g'anlar. Ana suv quyiladi, bu yog'ina issiq suv, bu yog'ina muzdoq suv shunday quyilib chiqadi ekan. Bu paqa qismlari. Buni shinekni da o'zinglar mana o'zimiz tayyorlaymiz mana. O'zinglar ushintib, yeyib, qizitib jasaysizlar, bu. Albatta. Buni temir o'zi qizitiladi? Ha, bu qizdirib, bukib chiqiladi, aylanib. Aytda maxsus qurilmamiz bor, o'sha maxsus qurilma orqali qizdirib bukiladi bu. Бүт emgak, mana reduktor bilan motorni esga olib olganda boshqa emgaklarning bardigi qo'lingizdan jasalib turmaydi, ha? Albatta, hamma narsasi qo'lda chiqiladi. Motor reduktor keladi, xolos, tayyor. Bir samun chiqaruvchi stanokni qancha kunda jasay olasizlar? Bu yerdan bir kunda 2 ta chiqadi, bu sexdan. Shu sexdan. Bir kunda-ku? Bir kunda 2 ta. Bir kunda 2 dona stanok chiqadi ekan. Atak olam deganlarga tayyor turadi. Zakazga qarab bo'ladi. Zakazga. Olaman desa, zaklad qiladi, va pechat yasatishga 2 kun vaqt ketib qoladi. Ha, pechat jasad. Bu aytgan nom bo'yicha yasaladi pechat. O'shani hisobiga. O'shaga biroz vaqt ketadi. O'shanga uzoq 2 kunda apparatni olib chiqib ketishaveradi. 2 kun, 3 kun, 5 kun, bir hafta. Bu yoq zakazimizga qarab bo'ladi. Tushunibdi. Dag'imda so'rovlar qoldi. To'g'anlar, samun chiqaruv biznesine baylanishgan, sizlarga qiziqti bo'lgan so'rovlar bo'lsa, ekrandagi telefon nomerlariga chalib baylanishib so'rasangizlar bo'ladi. Bularni ham Qirg'izistonga qanday olib chiqib ketasiz? Qirg'izistonga shu granitsagacha dastavkamiz bepul. Granitsadan oldigacha bepulga olib borib beramiz. Granitsadan o'tkazib berishimiz $100. Qirg'izistonga granitsasiga o'tkazib berishimiz $100. Agar uygacha olib borib beradigan bo'lsak, uyning uzoqligiga qarab kelishilgan holatda bo'ladi. Agar shu yerdan granitsagacha olib borib yoki granitsada o'tkazib beringlar, qanaqa ishlamasa, shu yerga kelishadi. Apparat tayyor bo'lgandan keyin Farg'ona viloyati Bog'dod tumaniga kelib, shu yerda qanaqa chiqarishni mana shu yerda bolalar o'rgatib qo'yishadi, olib chiqib ketishaveradi apparatni. Buni chiqaruv, buni jasash va texnologiya jag'i o'ng'ayli, Sherzod mirzo. O'ng'ayli, bu atayin texnologning keragi bormi, yo'qmi?
Texnologik boshida bitta ko'rsatib bersa bo'ldi. Bu qiyin, sложный narsa emas. O'zi jasayveradi. O'zi qilib chiqaraveradi bemalol. Mana texnologiyamiz bitta ko'rsatib beradi. O'zi yarim soatda mutaxassis qilib qo'yadi. Bir ikki chiqarib ko'rgandan keyin uyrenib oladi, ha? Shunaqa. Hozir siz yana ko'ringiz, siz o'zingiz ham chiqarib ketaverasiz buni. Görmeyli balдар. İşlet bergileçi dağı. Görölçü bunday. Közді qanıqtırıp olayınçı men, ha? Buna jerde tuğanдар. Hurmatly tesbordun görüşçüler. Buna jana samından atqap torun, ap kelip bu yerde balдар qayra salıp atat. Bul atqa tutup ketedi eken da, qayralı ayağından çıkıveredi eken. Salıverin. Baya balдар oynagan plastilinga o'xshab qoladi eken, ha? Da bul qarаңыздар, Bulardan tapkan, bulardan işletken sıryosu şunday eken, değil mi? Sıryonun da ar türlülüğleri bolu, türleri bolu. Har xil bo'ladi. Issiq suvda chiqadigan seriya bo'ladi, sovuq suvda chiqadigan seriya bo'ladi. Har xil bo'ladi seriya. Mana ham savarsangiz bo'ladi, so'raveradi. Salaveraymi shu? Bu negisi sıryo. Bunday bozorda je bo'lsa sotila turgan yerde kilogramlab sotiladi, tonnalab sotiladi, qanday o'zi? Kilogramlab sotiladi. 1 kilosi O'zbek so'mida 8000 so'mdan 10000 so'mgacha O'zbekistonda. Ya'ni 80 sent, 90 sentdan turadi. $1 bormaydi. Salavering aka. Salavering, ha. Ya buga sıriyole dayar bolsa hemen tez çıkaradi eken, ha? Mana seriya tushdi. Mana bu yerda ketyapti, mana bu yoq tezlashadi. Hemen tez çıkaradi eken. 5'te 5'te bo'lganda kesaveramiz. Şpatil menenler şunday kesip tiz qo'yaveradi. Mana pechatni жазып atqanini qarаңыздар tuğanlar. Mana samın. Kesmey turgan. Bizge mına ko'rsatib berip atып ele qancha samındı bu yerde çıkarıp koydu bularçı. Bu жаққа kelip kesip ele uşuntip çekede tize veredi ekenmiz. Mana. Ya bu ayvay Sherzod tez çıkaradi eken. Tez çıkaradi eken. Soatiga yaxshisi 700 ta ham chiqaradi bu. Saatiga 700 çıkarsa. Ikkita odam uspet qilmaydi 700 ta chiqarishga. Agar uspet qilsa, bemalol 700 ta ham chiqarib beradi 1 soatda. Mana o'sha yana 5 ta savun tayyor mana. 5 ta samın dayar. Bizde dükkanda kir samınlar qancha so'm turadi? 15 so'mdan baştaladi. To'g'ri tuğanlar. 15, 16, 17, 20 so'mligi var, 25, 30, 40 so'mligi var. Janagı Arturdu değil mi? Chet өлкөдөн Rossiya, Ukraina, Belarusиядан kelген appak klyonkанын içindeki aromat samınlar da oluşu mümkün. Бирок аларга салыштырмалуу кыйла арзаны биздин өзүбүздөн жасалган ушундай өзүбүздүн сырьёдон жасалган кир самындар өтүмдүүрагы менимче ушу өзүбүздүн самындар болсо керек. Мисалы күнүнө 100дү чыгарган чакта деле 100дү чыгарса 20 сомдон сатса ал деген 20 миң сом болот. Туурабы? Анын сырьёсу канчага келет? Эми сырьёнун килограммы канча, наркы белгисин сиз билесизби, билбейсизби? $1 atrofida bo'ladi seriya. 1 kilogrammi? 1 kilogrammi $1. 80 sentdan $1gacha bo'ladi. 70 sentdan. 70 sentdan $1gacha 1 kilosidan qo'lingizdagi sovundan 4 ta chiqadi. 1 kilogram. 4 ta chiqadi ekan. 1 kilogramdan. Sıriyonu tavuş oңой элеби негизи? Muammo emas seriya. Umuman muammo bo'lmaydi. Жана адамдарда бар да. Bor. O'sha qaптагын эле салып чыгара беребиз. Albatta. Башка эч нерсе кошулбайт. Hech narsa tayyor seriya keladi. Bunkerga tashlaysiz, u yoqdan so'ng chiqib ketaveradi. Жакшы экен анда. Сонун. Келиңиздер, урматтуу Тез кабар каналынын көрүүчүлөрү. Биз бул чыгарылышты жыйынтыктайлы. Мына бул самын көрүп турган самындар, мына ушул аппараттардан чыкты. Булар ушу Өзбекстандагы Гүлистан өндүрүш шаарчасындагы өндүрүш цехи, өндүрүш компаниясы болуп эсептелинген. Ушул компаниянын каражаты. Анда мен жыйынтыктайм, сизге рахмат. Sizga ham rahmat kelganingiz uchun. Дагы буюрса жаңылыктар болсо келип турабыз. Bo'ldi. Аябай жакшы иш кылып атыпсыздар. Негизи муну иштете турган адам, көзү жеткен адам болсо, акчасы каражаты, бир аз бизнес баштоого жеткен каражаты болсо, анда коркпой баштай берсе болот экен да. Albatta. Biznes boshlash uchun o'zidacha harakat bo'lish kerak. Harakat болуш керек. Tavakkal qilish kerak. Tavakkal кылыш керек.
Скидкасын жакшылап жасап бересиз, Кудай Albatta берсе. skidkalar qilib beramiz, bonuslar ham qilib beriladi. Экрандағы телефон номерларға чалыңыздар. WhatsApp иштейт, Telegram иштейт. Егерде чалсаңыздар, булар бираз занят болсо, телефонго жооп бере албай калган болсо, анда жазып койсоңуздар, булар жооп берет, Кудай буйрса. Буга чейин да ушундай түшүндүрмө берген. Сизге ийгилик каалайм. Жамаатыңызга ынтымак ырашкерлик болсун, Sizga ham rahmat. Рахмат. Биз дагы сиздер менен жолугушабыз. Туугандар, келиңиздер. Жөн эле жүрө бербейли. Жөн эле үйдө жата бербейли. Идеянын үстүндө, аракеттин үстүндө иштейли, туугандар. Ар бир үй бүлө үйүндө үй бүлөлүк чакан бизнести жасасын. Биз канчалык ишкер болсок, биз канчалык бизнесмен болсок, үйүбүздө кичине болсо дагы пайда алып келе турган бизнести уюштуруп алсак, анда биздин үй бүлөбүз байгер жашайт, курсагыбыз ток болот. Баарыбыздын курсагыбыз ток болсун, ден соолугубуз чың болсун. Пайданы көрүңүздөр. Көрүшкөнчө аман туруңуздар. Аллах сиздерди колдоп турсун.